Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hozir men sizlarga bir narsa ko'rsataman. Mana shu non. Eronning noni mana shunaqa bo'ladi. Bir pachka olib olganmiz. Qattiq mana. Buni men bilan hozir hali purkaydivoniga qo'yib turib, mana. Mana qilib turib suvi sepilar ekan. Bunday qilib turib aylantiramiz u buyog'iga sepamiz. Suv tegdi, yumshaydi. Bir pasdan keyin yumshoq bo'lib qoladi, lavash bo'lib. O'raydigan narsani o'ralaveradi. Nargindaqa non yo'q, iloji yo'q, keyin kechagina magazindan oldim. Qatir-qutur qilib ikkitasini yedim, keyin so'radim. Qotib qotdi, buni qanday qilardi? Eshitgandim. Ko'rsatib berchi deb bittasidan so'rasam. Keyin mana shunda suv sepib ko'rsatdi. Bir pasda yumshab, yupqa. Liboy narsani o'rasa bo'laveradi. Yumshoq bo'lib zo'r bo'lib qoladi. Endi mana shunaqa nimalarni ham ko'ryapmiz-da. Keyin nimaga o'rab qo'yiladi? Paketga. Tuman qilib nomiga sepib qo'yilsa bo'ldi ekan. Bu yoqda mana choy qo'yib qo'ydik. Choy qaynab qolsa, mana da qatiq bor. Produktda bor bo'ldi mana. Bosib qo'yganmiz. Tayyor. 5 daqiqadan keyin tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat.